Salom hammaga, sizlar bilan Husomoy Gaming. Xo'sh, bolalar, bugun sizlar bilan UFC ishlashni o'rganamiz. Bolalar, mana ko'rib turibsizlar. Bu yerda ochko ishlab, UFC olsanglar bo'ladi. Menda mana 12 000 ochko bor. Mana men sizlarga o'rgatib o'taman. Qaranglar. Bu yerda missiyalar bor. Real Tenko Instagramiga obuna bo'ling deydi. Real Tenkoni videosiga obuna bo'lib, videosiga like bosib, o'ziga obuna bo'ling deydi. Keyin mana ularga ham obuna bo'lib chiqasizlar. Mana futbol yangiliklarni bajarmasangiz ham bo'laveradi. Buni bajarsam bajarilmadi deb turaveradi. Keyin aytdi, kunlik mukofotlar bor. Keyin aytdi, soatli mukofotlar bor. Mana mukofotni olishni bossanglar olinadi. Mana men hammasini olib kelyapman. Keyingisi. Bu yerda mana sotib olsanglar bo'ladi. Xo'sh, keyingisi mana. Mening do'stlarim degan joyga bitta bosasizlar. Mana taklif qilishni bosib qo'ysanglar mana. Masalan, men mana kanalga tashladim, o'zimni shaxsiy kanalimga. Tashladim, ketdi. Endi shu kanalga kimdir kirib, menga masalan, menga obuna bo'lganlar kirib, kimdir shu kanaldan mana shu anaqaga kirsa, UFC ishlaydigan botga menga 5000 ochko beradi mana undan. Shunaqa qilib ko'paytirib olsanglar ham bo'ladi. Agar men tashlagan ссылка orqali kirsanglar, sizlarga 10 000 ochko beradi. Xo'sh, bolalar, video yoqqan bo'lsa like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Iltimos sizlardan. Mana shunga kiringlar mana. Hozir men sizlarga ko'rsataman. Mana. Teki UC deb qidirasizlar, mana shu chiqadi. Bo'lmasa buni men shu mana qaranglar. YouTube kanalimga kiray. Mana. YouTube kanalimga kirgandan keyin mana tema deb turgan joyda Husomoy Puk 1 deb qo'ygan. Yana bosasizlar, bosganinglardan keyin bunday qilsanglar, yo'q, bo'lmas ekan mana. Mana shu yerni bosib kirasizlar, tavsif degan joyni bosib. Bo'lmasa ne Telegramga kirib qidirib qo'ysanglar ham bo'laveradi. Bolalar, video yoqqan bo'lsa like bosib qo'yinglar. Hali zo'r-zo'r videolarni endi chiqarishni boshlayapman. Bo'lmasa hammaga xayr, sog' salomat bo'linglar.